Assalomu alaykum. Mana bugungi darsimizda kompyuterimizda Windows'un aktivligini tekshirish hamda Windows'un aktivatsiya qilishni ko'rib o'tamiz. Birinchi navbatda Windows aktivatsiya nima ekanligini bilib olsak, Windows aktivatsiyasi kompyuterimiz to'laqonli foydalanishimizga yordam beradi. Windows 7-larda ko'pincha Windows aktivatsiyasi o'tsa qora fon paydo bo'lib qoladi va manandagi yozuvlar chiqib qolishi mumkin. Bu esa noqulaylikka keltiradi. Windows 7-dagi holat ko'rib o'tdik. Endi Windows 10 da ham ko'rishimiz mumkinki, bunda qayta ko'proq funksiyalar ishlamay qoladi. Oddiygina misol, rabochi stolni abo'ylarni almashtirish kabi imkoniyatlarni yo'qotib qo'yamiz. Windows 7 da kompyuterni svoystvasiga kirgan holatda buni aniqlashimiz mumkin. Bunda kompyuterni bosib, svoystvasiga kiramiz va pastki holatdan bilib olishimiz mumkin. Agar aktiv holatda bo'lsa, aktiv yozuv yoki mashinaga srok berishi mumkin. Windows 10 va boshqa Windows'larda ham shu tariqa tekshirib ko'rishimiz mumkin bo'ladi.